Технологиялар олами сахифаси билан. Қисқача Баҳодир Ҷон Мақсулов. LG компаниясы ўйин ишқибозлари учун эгилган мониторни ишлаб чиқариш ҳақида маълум қилди. Компаниyaning xabar berishicha, monitor Frisense texnologiyasi bilan jihozlangan va diagonali bo'yicha 34 dyum o'lchamga ega. Monitorning egilgan modeldan tashqari yassi modeli ham taklif etildi. Kompaniyada monitorlardan shuningdek birjadagi brokerlar ham foydalanishlari mumkinligi aytib o'tildi. Ular yordamida aksiyalar narxining o'zgarish grafigini kuzatish qulay bo'ladi. Yangi monitorlar qachon savdoga chiqarilishi ma'lum qilinmagan, lekin bu monitor menimcha biz uchun yanada foydali bo'lishi aniq. O'zbekistonda ijtimoiy tarmoqlar faoliyati cheklangandan so'ng mobil VPN birdaniga ommalashdi. O'zbekistonda TikTok, Twitter va Kontakt ijtimoiy tarmoqlar faoliyatiga cheklovlar qo'yilgandan so'ng VPN dasturiga talab birdaniga ortdi. So'nggi marta bunday holat 2018-yilda Facebook va YouTube bloklanganda kuzatilgan edi. Mobil tahlil xizmati ma'lumotiga ko'ra, mobil VPNning ommalashuvi O'zbekistonda keskin o'sadi deya xabar berilmoqda. Dunyoning birinchi to'laqonli sun'iy yurak 2021-yilning 2-choragidan sotuvga chiqarilishi mumkin. Fransiyaning Carmart kompaniyasi ushbu qurilmani yaratish bo'yicha ishlarni 27 yil oldin boshlagan edi. Qarangya 27 yil oldin Fransiyaning Carmart kompaniyasi dunyodagi birinchi to'laqonli sun'iy yurakni sotishni boshlaydi. Qurilma yurak yetishmovchiligidan aziyat chekayotgan bemorlar uchun yurak transplantatsiyasining o'tish davri sifatida ishlatiladi. Carmart sun'iy yuragi juda foydali bo'lishi mumkin. 2030-yilga kelib Yevropada yillik savdo hajmi 700 million yevroni tashkil qilishi kutilmoqda. Sotuvlar 2021 yilning 2-choragida boshlanishi mumkin. Kompaniya Yevropa regulyatorlaridan kerakli ruxsatnomalarni oldi. Nima bo'lgan taqdirda ham insonning o'zini yuragiga hech qanday qurilma yetmaydi-da, nima deysiz? Apple 2020-yilning 3-kuzgi taqdimotida Apple Silicon protsessoriga asoslangan birinchi Mac kompyuterlarini taqdim etgan edi. Yangi rusumli qurilma Apple M1 protsessoriga o'z ichiga olgan Macni yangi davr deb atadi. 8 yadroli chipset 5 nanonik yordamida ishlab chiqarilgan. Kompaniya ushbu platformaning quvvat sarfi analoglarnikidan ancha past bo'lishini va'da qildi. Masalan, MacBook Air 16 soatgacha ishlashi mumkin. Maclarga qo'yilgan grafik tezlashtirgich ham 8 yadroga ega. Taqdimotda yangi mahsulotlarning ishlashi raqobatchilardan ancha yuqori ekanligini ta'kidlanadi. Google Android qurilmalar uchun zilzilalar haqida ogohlantiradigan dastur ustida ishlamoqda. Smartfon mini seismometr vazifasini bajarib, foydalanuvchilarni tabiiy ofat haqida ogohlantiradi. Google kompaniyasi zilzilalar haqida ogohlantiruvchi umumjahon tizim ustida ishlayotgani haqida xabar berdi. Android qurilmalardan yig'ilgan ma'lumotlar asosida ishlaydi. Kompaniyaning Android bo'yicha bosh muhandisini ta'kidlashicha, ogohlantirish tizimini yaratish uchun doimiy ravishda nazorat qilib turadigan seismometrlar kerak bo'ladi. Технологиялар олами сахифаси билан. Баҳодир Ҷон Мақсулов.